Bu safar murojaat o'rganishga kelganimda atrofdagi badbo'y hidga chiday olmasdan mana bunday niqob taqib olishimga to'g'ri keldi. Niqob bir dona emas, hozir yechib ko'rsataman. Zo'rg'a nafas olyapman. 1 2 3-uchinchisi ham bor. Yetmaganiga burnimga ham paxta taqib olishimga to'g'ri keldi. Chunki atrofda badbo'y hid juda ham anqib yotibdi. Oldin o'sha yechimini topib, keyin uy qurilish kerak edi, to'g'rimi? Uy qurib qo'yishgandi, lekin kanalizatsiya hal qilinmagan. Qanaqa qilib aholi yashaydi? Xonadonni qabul qilib olishdan avval mana shu muammolar borligini mutasaddilarga aytganmiz, yo u payt yo'qmidi? Yashashni boshlaganimizdan keyin bildik, chunki biz kirib uyga kirmasak bu holat bo'lmadi-ku. Hamma kirib yashagandan keyin suvlar oqib, uje kanalizatsiya to'lgandan keyin bu tashqariga chiqib keldi. Yozda mana o'zingizlar aytinglar, qanaqa qilib yashash mumkin mana? Yop qo'yamiz, konditsioner borlar konditsioner yoqadi, qolganlar dimiqib yashaydi. Charchadik biz, lekin oyma-oyiga pulini kak polojini hamma to'layapti. Mana hozir bu domni ol tomonida, orqa tomondan toshib kelib, uje ol tomoniga ham mana narigi domlarni oldigacha boryapti. Mana shu 4 ta domni kanalizatsiyasi bitta tizimda ulangan. Bizaniki past bo'lganligi uchun bizni yonimizdan mana oqib chiqyapti. Oqib chiqqan, hammasi kanalizatsiyadan oqib chiqqan. Hozir mana kanalizatsiya suvi chiqqan joyini ko'rsatamiz. Mana yorilgan ham bitta onda mana ko'rinib turibdi. Mana shu ariqdagi suvlar kanalizatsiya suvlari. Mana mana shu ikkita yo'mqist anaqadan oqib chiqadi. Mana bet ko'proq hidini mana sezyapsizmi? Hozir qish kuni bo'lsa ham bilinyapti. Mana uje yorilgan. Yo'llar yorilgan, uje cho'kkan mana. Buni hidiga hozir uje chidolmayapmiz. Ertaga biz kun issa qanaqa qilib nafas olib yashaymiz bu yerda. Har juma bordik biz hokimni nimasiga, qabuliga. Lekin hech qanaqa foyda yo'q. Odam jo'natamiz, boringlar debchi yosh bola emasmiz mana. Hammamiz jo'natib yuborishadi, lekin uje yuboradigan odamlar ham kelgan yo'q necha marta. Yozda kelsangiz vaqti nafas olib bo'lmaydi, oynani ochib bo'lmaydi. Faqat oynani bekitib o'tirish kerak. Qanchadir metr turba yetmagan ekan, o'sha turbani ulassin-da, katta kanalizatsiya yo'liga ulab bersin. Bo'ldi, boshqa bizning muammomiz yo'q. Yozi bilan dimiqib, o'sha kanalizatsiya muammosi bilan o'tirdik. Yosh bolalarim bor, shu o'ynab qo'ymasin, nima qilmas, infeksiya tarqalyapti. Yozi bilan shu bolalarga qarab o'tirdik. Mana ulab beramiz deb anaqa qildi. Hal natija yo'q. Mana hozir e'tibor bergan bo'lsanglar, mana quvur qapqog'i turgan joy mana, bu hozir ochib ko'rsanglar to'ldi. To'lib bu yoqqa mana bu oraliqdan latokdan chiqyapti-da, kanalizatsiyani zaxi urib, mana yo'lni mana bu tomoni cho'kib yotibdi mana. Mana shu kanalizatsiyamiz bizda suvi mana arig'imiz yarmidan ko'piga, uje latokimiz yarmidan ko'piga yetgan. Hali ham qish bo'lsa ham, mana shu kanalizatsiyamiz hali ham sasib yotibdi. Na oynani ocha olamiz, na mundo bolalarni chiqara olamiz. Podvalimiz bor. Suv ertaga podvalga ketsa, masalan, dom ham qulamasligi kimdir kafolat bermaydi-ku. Bu yerda masalan shuncha odam yashaydi. Kanalizatsiya tizimidagi muammolar bo'yicha Yangiyo'l tuman hokimligining tegishli mutasaddilarini voqea joyiga chaqirtirdik. Yangiyo'l tuman ahli mahallasi qurilgan 5 ta ko'p qavatli uylarimizni oqov suv tarmog'i oxirgi yetkazilmagan. Bu qishloq qurilish invest tomonidan qurilish tugallab bizga topshirish kerak suv oqoviga. Qurilish jarayoni to'xtab qolgan. Qishloq qurilish investi aytishi bo'yicha faqat yer masalasini qo'yapti. Yo'q, unaqa emas. Yangiyo'l tuman hokimiyati tomonidan, viloyat hokimiyati tomonidan yer ajratilgan, qarori ham chiqqan. Faqat qurilishini o'sha joyda tezlashtirib berish kerak. Qurilishi oxiriga yetkazilmagan joyda qanaqa qilib ekspluatatsiya jarayonini olib bora olamiz? Muammoga yechim topish maqsadida qishloq qurilish invest direktori bilan telefon orqali bog'landik. Sal havola issiq bo'lsa, aksionga qo'yib beramiz, keyin shuni o'ylaymiz. Lina tortirganiga 100% aksion bo'lgan joyga. Hozir aka, muammo qachon hal bo'ladi? Ishxonada hozir yarim sutka tuz bo'ladi, chetdim. Syomka jarayonlarini tugatib, shaharga yo'lga chiqqanimizda qishloq qurilish investing mas'ul xodimlari bizga telefon orqali aloqaga chiqib, kanalizatsiya quvurlari olib o'tilishi kerak bo'lgan hududga borib, ko'rsatib, video ko'rinishda telefonda rasmiy munosabat yuborishlarini ma'lum qilishdi va quyidagi videolarni yuborishdi. Tuman hokimiyati tomonidan yer ajratmagani uchun oqova va suv inshootiga i lokal oqova suv inshootiga uni biz qo'ymaganimiz uchun, ishlatmaganimiz uchun muammolar kelib chiqyapti, lekin hozirgi kungacha biz bu ahvolini
oqova suv tarmog'ini Gannovoz yordamida har to'lganida kelib, tozalab xizmat ko'rsatib turibmiz. Hech qanaqa tuman hokimiyati, suv oqova tomonidan hech qanaqa yordam bo'lmayapti. Biz o'zimizni tuman hokimiyati aybi bilan bo'lsa ham o'zimizni shuni tozalab berib turibmiz. Shunday ekan, tegishli mutasaddilardan fuqarolarni qiynayotgan muammolarga yanada e'tiborliroq bo'lishlarini so'rab qolamiz. Millar ushbu holatni ham o'z nazoratiga oladi va biz bu mavzuga yana qaytamiz.